ko'rsatuvimiz nomiga shahrimizning turli hududlaridan fuqarolar murojaat qilib, o'sha joydagi harakat xavfsizligiga rahna soluvchi vaziyatlardan shikoyat qiladilar va aynan shu muammolarning yechimida bizdan yordam so'raydilar. Biz ham vaziyatni haqqoniy o'rganib chiqib, imkon qadar yordam ko'rsatishga harakat qilamiz. Ben sizden çakırgan maksatı, bana Yashnobod tumani İzzat ko'chasi. Yol nazorati bo'limi mutasaddilari, agar da piyodaning xavfsizligi to'liq ta'minlanmas ekan, o'sha joyga mana bunday piyodalar o'tish joyi tashkil etib bo'lmaydi deyishgan edi. Siz ko'p marotaba murojaat qilsangiz, siz endi chakangiz o'tsa, shu mana turibdi degan ma'noda qo'yib ketgan ekan. Xo'jayinning o'zi hozir dalilmaymi, hozir yo'q. Ortingizda mashinalar bor. Siz ularga e'tibor berayotganingiz yo'q. Chalg'igansiz. Xudo ko'rsatmasi mashinalar bor sizchi. Piyodalar yo'liga ekan-da. Nima bo'tki harakatlanib turasiz? Nima degansiz? Magazin kiribmi? Men qo'yaman, qarab turing, qanaqa qo'yishim bor. Shunda bir yordam beringlar, iltimosingizdan. Fuqaro bizning ko'rsatuvimizga murojaat qilib, aynan o'sha joydagi xavfli vaziyatlardan shikoyat qildilar. Demak, Yashnobod tumaniga yo'l olamiz. Yo'l davomida murojaatchi Husan To'rayev bilan suhbatlashib, ko'rishish joyini aniqlashtirib oldik. Avval holatni o'z ko'zimiz bilan ko'rib, haqqoniy baho bergach, lozim bo'lsa mutasaddilarga murojaat qilishni rejalashtirib, Yashnobod tumani Izzat ko'chasiga ham yetib keldik. Qilgan murojaatlari bee'tibor qolmaganda juda xursand bo'ldilar. Chog'i Husan aka mashinadan tushishimiz hamon muammolardan so'z ochdilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Rahmat. Husan aka sizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Men sizlarni chaqirgan maqsadda mana Yashnobod tumani Izzat ko'chasi birlashgan ko'chasida turibmiz hozir. Necha marta murojaat qildim, murojaatim hal bo'lgan. Kimlarga murojaat qildingiz? Turli anaqa tashkilotlarga, Ichki ishlar vazirligiga ham, hokimiyatga ham, hammayoqqa murojaat qildim. Murojaatingizdan maqsad? Maqsad shu ko'chani asfalt qilib bergundi, mana qildi, yarim chala bo'lib ketdi. Endi mana mamini ahvolini qarang, ko'chalarning ahvolini qarang. Mana mamini men o'zim ham qo'ydirdim. Bu ham ishlamaydi. Keyin svetofor qo'yib bergin mamitlarga dedim. Bu ham bo'lmadi. Hech narsa bo'lmayapti, natija yo'q. Mana bu yerda mamitni tug'ruxonaga keladi, boshqa bor. Keladigan odamlar bor. Bu yerda hech kim qaramaydi. Mana ahvolini qarang, naryoqda balisalar bor. Hech kim qarayotgan yo'q. Bu asfaltni xudo xolisi mana mamisini ham ko'ringlar, mana qilgani. Mana 31-chi moyda endi. Mana o'shatgacha qildi-da, o'ntgacha mashina ketayotgan hozir. To'xtadi ish. Keyin men yana bor tashkilotli murojaat qildim. Keyin men tiqmatdi, bu yo'llarni qilib ketdi. Bu unqir-chunqir mana hammasi rasmini ko'ringlar mana. Mana ahvol. Shunga bir yordam beringlar, iltimosingizdan. Biz shu hududlarni chiqib, bir chekkadan tasvirga tushirib olamiz. Xo'p, keyin mutasaddilarga murojaat qilamiz. Murojaatchi sanab o'tgan holatlarni aniqlashtirib olish maqsadida atrofni kuzatamiz. Haqiqatan ham yo'lning holatini ijobiy baholab bo'lmaydi. Nafaqat avtomobillar, balki piyodalar ham harakatlanganda chuqur sanab, o'z ehtiyotlarini ko'rishga majburlar. Yo'l yotiq chiziqlari ham o'chib ketgan. Biz yaxshi gumonda bo'lib, buni qish mavsumi bilan bog'ladik. Yaqin kunlarda bahor kelib, yo'l ta'mirlangach, bu chiziqlar yangilanishidan umid qildik. Yashnobod tumanining boshqa hududlarini bilmadik-ku, Izzat ko'chasida yashovchilar ham, shu yo'ldan harakatlanuvchilar ham, hudud mutasaddilar ham tozalikka yetarli e'tibor qaratishmasligi yig'ilib qolgan axlat uyumlaridan ko'rinib turibdi. Husan aka diqqatimizni ustunga o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga qaratdi. Men ko'rgan ishlamaydi. Murojaat qilgan vaqtimda menga aldab qo'yib ketdi. Dada dedi, qo'y anaqa dedi, hozir yarim soatdan keyin kamerasi keladi. Hech qanday kamera kelmagan. Qachon bo'ldi? Bunga may oyida qo'yib ketdi. Undan keyin kimdir qaysidir xodim kelib sizga murojaat qildimi? Yo'q, hech kim kelmadi. Biz hozir bilmaymiz. Bu kamera bu yerdagi qoidabuzarliklarni yo'q, nimaga asoslanib ishlamaydi deyapsiz? Men hamma odamlarga mutaxassislik ko'rsatdim. Dada dedi, endi buni qo'pol qilayotganda dedi, siz ko'p marotaba murojaat qilsangiz, siz endi qo'pol qilayotganda sizning chakangiz o'tsa, shu mana turibdi degan ma'noda qo'yib ketgan ekan.
Bana hiç kanaka cahibi ulengen yok. Bana özellik görüyorlar. Ne asını var, ne var. Koru yaşı tur. Hiç balası yok. Bana görüşüyle mi? Gelin ki gel. Daha da gelin dedi. Ben bağırdım. Ben dedim yaşına batıdan geldim. Ben izzet köçesini kursatıyorlar. Ne gözümle kadar o hiç kanaka narsı yok. Demi bu ulanma gel. Yok ulanma. Talabga javob bermaydi. Ikkinchidan, yo'l belgilari o'rnatilganda harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha mana bu holatda menimcha o'rnatilmasa kerak. Diqqat bolalar, yo'l belgisi aynan panjaraga o'rnatib qo'yilgan. Agarda bu joyda yo'l patrul xizmati xodimlari harakat ishtirokchisiga e'tiroz bildirsa, aynan qoidabuzar harakat ishtirokchisi bu yerda men yo'l belgisini ko'rmadim desa ham haq bo'ladi deb o'ylayman, chunki yo'l belgisi belgilangan tartibda o'rnatilmagan. Har bir ish tartibi bilan joy-joyda bajarilmas ekan, yakuniy natijaning qoniqarli bo'lishidan umid qilmagan ham ma'qul. Fikrimizga oydinlik kiritamiz. Agarda Yashnobod tuman mutasaddilari o'zlariga tegishli hududlarni belgilangan tartibda vaqti-vaqti bilan ko'zdan kechirib turganlarida holat shu darajaga yetmasdi. Shoshilinch fikr bildirishni istamasdik-ku, yo'llarni ta'mirlash, yo'l belgilarini o'rnatish yoki yangilash, yo'l yotiq chiziqlarini vaqti-vaqti bilan ya'ni rangi o'chganda qayta chizib turish, piyodalarning xavfsiz harakatlanish sharoitlarini tashkil etish qaysi tartibda va qancha muddatda amalga oshirilishi qat'iy belgilangan bo'lsa kerak. Yana bilmadik. Yashnobod tuman hokimiyati bilan bog'lanib, vakil taklif etishga ehtiyoj bor ekan. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Siz Yashnobod tuman hokimiyatidansiz? Da. Mani ismim Nigora To'laboyeva, men Toshkent kanali poytaxt yo'llarida ko'rsatuvdanman. Toshkent kanali. Aha. Biz sizlarning hududingizda tasvirga tushirishlarni olib borayotgan edik. Ye, nimaga yetmasdan keldingiz? Yetishimiz kerakmi-da? Aytinglar, bizni kutib olib, maslahatlar chizib, bizda xabarim bormi? Men fuqaro murojaat asosida keluvdim-da. O'zingizmi yo biron bir o'sha savollarga javob bera oladigan biron bir mas'ulingizmi yuborasizmi? Qayerga yuborishim kerak? Izzat ko'chaga. Izzat ko'chaga. Nima masala bo'lsa? Yo'l masalasi. Bu yerda o'sha piyodalarga trotuarlar ajratilmaganligi masalasi. Bolalarning xavfsizligi, yo'llarni sharoiti, sharoitga umuman to'g'ri kelmasligi. Hozir selektori bor. Hozim bora olmayman. Xo'p. Xo'p, har bitta aytayotgan narsangiz kimdir noqonuniy qurilma qurilish bo'yicha sizdan hokimga tegishli. Yangi trotuarlaringiz GAIga tegishli. Uni GAI anaqasi hal qiladi uni. Yo, nimaga GAI qurmaydi? Hokimiyat vakolatiga kiradi trotuar ajratib berish. Trotuar ajratib berish hokimiyat vakolatiga kirmaydi-da. Kimning vakolatiga kiradi? GAIdan, tumandan Dornadzor degan tashkilot bor, GAIni qoshida. Niplanovga kelganda, biroq planlar, voy, bu ko'rsatuv planlashtirib qilinadigan ko'rsatuv emas. Yo'q, endi hozir telefon qilib, joyda turib-turib, "Bek keling" deyapti menga. Turibsiz, o'zi kelib qolgansiz. Bankga kelsangiz, men masalan hal qiladigan odam kerak deyapti. Men uni maslahatlashib ko'rishim kerak. Hozir familiyangiz nima sizni? Nima men, kimman? Sizni. Rizayev? Rizayev? Ozodbek, kim bo'lib ishlaysiz hokimiyatda? Hokimiyatga keling, o'tirib bitta xonada nima masalalar ekan, yo'nalishlarni ko'raylik, hamma sujbalar bilan gaplashaylik, kimning yo'nalishi, kamchiliklarni joyida bartaraf qila olamizmi yoki qila olmaymizmi? Hamma kamchiliklarni syomka qilib olib, keyin oldingizga o'taman deb, g'afurcha o'tirib, bu masalalarni hal qila olamiz. Bo'ladimi shunaqa? Masala yo'q, ha? Bo'ldi. Kuzatuvlarni va albatta tasvirga tushirish ishlarini mustaqil olib borib, keyin tuman hokimiyati vakillari bilan uchrashishga kelishgach, ishimizni davom ettirdik. Mana bu joyga piyodalar yo'lni xavfsiz kesib o'tishi uchun belgilangan piyoda yo'l belgisi o'rnatilgan va yo'l chiziqlari chizilgan ekan.
Lekin yo'l chiziqlari o'chib ketgan. Yarmida umuman yo'q, yarmiga chizilgani o'chib ketgan. Ko'rsatuvlarimizni muntazam kuzatib borayotgan bo'lsangiz, juda yaxshi bilasizki, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l nazorati bo'limi mutasaddilari agarda piyodaning xavfsizligi to'liq ta'minlanmas ekan, o'sha joyga mana bunday piyodalar o'tish joyi tashkil etib bo'lmaydi deyishgan edi. Lekin bu joyda biz piyodalarning xavfsizligi to'liq ta'minlangan deb ayta olmaymiz. Sababi kuzatganingizdek, mana piyodalar o'tish joyi ayni ariqqa kelib taqalgan. Buni qanday xatlab o'tish mumkin? Kichkina bolajonlarimiz qanday o'tishadi? Bu muammo bo'lsa kerak. Menimcha, bu joyda to'la-to'kis xavfsizlik ta'minlangan darajada piyodalar o'tish joyini ta'minlash uchun mana bu ariqning ustiga ham ko'prikcha o'rnatilgan bo'lib, mana bu beton to'siq esa olib tashlangan bo'lishi kerak va bolajonlarimiz yo'lni, nafaqat bolajonlar, umuman piyodalar yo'lni xavfsiz kesib o'tish choralari ko'rilgan bo'lishi kerak. Agarda bu joyda piyodalar harakatlanishini inobatga olsak, sal yuqoriroqda tezlikni chegaralovchi yo'l belgisi ham albatta o'rnatilgan bo'lishi kerak va bu yerda maktab borligidan, bog'cha borligidan dalolat beruvchi mana yuqoriga o'rnatilgan diqqat bolalar yo'l belgisini menimcha sal yuqoriroqqa ham o'rnatilgan bo'lishi kerak. Aynan shu piyodalar o'tish joyida yo'lni kesib o'tishni xohlamadik. Bu joydan boshqa piyodalar ham foydalanmasalar kerak. Chunki yo'lning u tomonida piyodalar yo'lkasi, ya'ni trotuar umuman tashkil etilmagan. Yo'l chetdan qoldirilgan joyni esa trotuar deb bo'lmaydi. Yaqinda bitta bolani ozgina qorib o'tib ketishgan, bitta chaqqasa kim javob berib urib ketsak. Mana ikki o'tadigan, mana xudo xolasa bir oydan keyin Navro'zga mana bog'cha bitadi. Ana maktab ta'mir bo'lgan. Mana bu ham ta'mirdan chiqdi. Ko'tana ahvolini qarang. Men shuni bolalarni o'ylab, xalqni o'ylab qildim. Mana men daraxtni ham ekdim. Hokimiyatga nima haqqim bor deb aytib ketdilar. Mana ahvol. Bu moyda bo'lgan. Murojaatchi ta'kidlaganlaridek, bu yo'llar qisqa muddatda shunday abgor holga kelmagan. Piyodalar yo'liga e'tibor qaratsangiz, ayrim joylari tekislanganini, asfalt qoplamasi yotqizilganini ko'rasiz. Biroz harakatlangan yo'lakda yana notekisliklar boshlanadi. Orada joy tashlab, yo'lakning ayrim hududlari tekislanganiga qanday izoh berishni bilolmadik. Piyodalar yo'lkasini xavfsiz hududi, tekis qilib qo'yilgan hududi aynan shu joyga kelib o'z poyoniga yetar ekan. Bu tomonda mana ko'rib turganingizdek, piyodalar yo'lkasi tashkil etilmagan va aynan shu ko'chada, Izzat ko'chasida harakatlanadigan piyodalar loyli, toshli joydan harakatlarini davom ettirishga majbur ekanlar. Agarda buni biz piyodalar yo'lkasi deb hisoblasak, aynan mana bu avtomashinasi piyodalarga to'siq bo'lgan holda piyodalar yo'lkasida qoldirilgan. Bu esa yo'l harakati qoidalari talablariga zid. Dilni xira qiluvchi, xavfsizlikka rahna soluvchi holatlarni kuzatib, kameramiz xotirasiga qayd etib, Izzat ko'chasi bo'ylab yuqoriga harakatlanamiz. Bilishimizcha, xavfsizlik nuqtai nazaridan mana bunday chuqurlarning usti yopilgan bo'lishi kerak, chunki bu hududda maktab va bog'cha bor. Bu joyda ham tuman obodonlashtirish boshqarmasi xodimlariga ish serob ko'rinadi. Chuqurga tashlab qo'yilgan yarimta belgi menimcha bir vaqtlar yo'l belgisi bo'lgan va shu hududda qayergadir o'rnatilgan bo'lib, harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlashi kerak edi. Lekin afsuski, begunolar tomonidan emas, aynan shu hududda harakatlanuvchi, shu hududda yashovchi aholi tomonidan menimcha sindirilib, shu holga keltirib tashlab qo'yilgan bo'lsa kerak. Agarda harakatimizni maktabning oldidan boshlagan bo'lsak, aynan shu yo'l belgisini qidirgan edik, ya'ni diqqat bolalar, bu hududda bolajonlar harakatlanishini bildiruvchi va albatta bu joyda ham piyodalar yo'lni xavfsiz kesib o'tishlari uchun maxsus yo'lak ajratilganini bildiruvchi belgi o'rnatilgan, yo'l chiziqlari o'chib ketgan bo'lsa ham, endi hozir harakatimizni aynan shu joydan davom ettirib, yo'lni kesib o'tamiz.
Bilishimizcha, aynan shu joy piyodalar harakatlanishi uchun ajratilgan yo'lak bo'lishi kerak edi. Lekin ko'rib turganimizdek, mana bu joyda qurilish ishlari olib borilyapti. Bu joyga qurilish materiallari to'kib qo'yilgan va mana bu avtomobil ham yo'lakka qo'yilgan. Bu esa yo'l harakati qoidalari talablariga ziddir. Bu joyni piyodalar yo'lkasi deyishga ham xijolat bo'ladi kishi. Aslida piyodalar harakatlanishi uchun yo'lak bo'lgan hududda hozir bu piyodalar yo'lkasidan asar ham yo'q. Ko'rib turganimizdek shag'al to'kib qo'yilgan. Va mana bu joyga savdo rastasi tashkil etilgan ekan. Bu savdo rastasi qanchalik qonun qoida talablariga to'g'ri keladi, buni endi mutaxassislar bilan kelganda aniqlik kiritamiz. Qurilish mollari bilan savdo qilish do'konini tashkil etgan tadbirkor yaratilgan imkoniyatlardan keng foydalanish tushunchasini bir oz boshqacha o'zlashtirgani aniq. Zafar firmasi nima edi? Muzaffar Lux. Nimaga maska niqob taqmagansizlar? Niqobimiz bor, hammasi bor, zafarimiz. Ha, olib kelamiz. Bizda hali bekor bo'lmadi-yu karantin. Kim biladi endi taqib yurimizda, mashinalarimizda, hammajada do'konlarimizda pochkalab turibdi. Yo, do'konda turgan hisobmat. O'zingizni xavfsizligingizni ta'minlash uchun taqib olmasangiz, buni do'konda turgandan foyda yo'q. To'g'ri. Xo'p, endi savolim bor sizga. Do'koningizning hududi qatgacha belgilangan? Shu mo'ljallangan joygacha belgilangan bizda. Qatgacha shundan tushuntirib bering. Bu kitobni qarashi, dokumentni qarashi. Sizda bor kadastri? Kadastri bor, xo'jayinning o'zi hozir dalilimi hozir yo'q. Biz bu yerda rabochiy biz. Menimcha bu hududda sizlar sal tashqariga ham chiqib ketgansizlar-da? Yo'q, joy tashqarida emas, qarang mana mana. Chunki meni bilishim bo'yicha savdo rastasi, savdo o'sha berilgan do'kon, men bu mahsulotlarni yo'lga olib chiqib, mana bunaqa ko'chaga qo'yib sotish menimcha mumkin emas. Ha, uni. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri, mana navesgacha bizga ruxsat berganda. Navesgacha berilgan-a? Ularni hammasi ichkariga olib kiriladi hammasi. Piyodalar yo'lagi yo'q ekan-da? Yo'q. Oldindan yo'qmi yoki keyinchalik? Oldindan yo'q. Oldindan bo'lmagan, biz mana Mamitlar вообще yomon ahvolda edi, hammasi mana mamlaqa qilib tekislab odamlar o'tib yuradigan qilib qo'yganmiz. Yurib olmasdi deb aytdi. Shebillarni to'g'rilab mana maktab bolalari ham chiqib to'g'ri ketishyapti, bu yoqdan ham kelishyapti, to'g'ri ketishyapti. Demak, maktab bolalari bu yo tomondan yuradimi, o'tadimi? Yuradi. Mana Mamitdan yo'l qilib qo'yamiz, pishoxoda, pishoxodga joy qilib qo'ydik spetsialni olib borib. Xo'jayinimiz qo'ydirdi mamlaqa anaqalar bitolni burchakdan. Bunaqasi chiqib, pishxodidan kirib ketishdi. Aynan shu do'konda faoliyat yurituvchi suhbatdoshimiz ta'kidlab o'tganlaridek, shu do'konda ishlovchilar tomonidan bu joyda piyodalar yo'lagi tashkil etilib, shag'al to'kib qo'yilgan ekan. Agarda bu joyni biz hozir piyodalar o'tish joyi deb hisoblaydigan bo'lsak, unda mana bu avtomobil ham yo'l harakati qoidalari talablarini buzgan holda to'xtab turibdi. Mana bu axlat uyumi ham kim tomonidan to'plab qo'yilgan bunga? O'ylaymizki, Yashnobod tuman obodonlashtirish boshqarmasidagilar oydinlik kiritishadi va bu hududni shunday axlat uyumlaridan tozalab qo'yishadi. Va yana shu narsaga e'tibor qaratish xohlardimki, aynan fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash uchun mana shu joyda piyodalar yo'lkasi tashkil etilsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Chunki piyodalar yo'lkasi uchun maxsus yo'lak ajratilmaganligi sababli bu joyda shaxsiy avtomobil egalari o'zlari uchun turargoh tashkil etib olganlar. Biz o'zimizning xavfsizligimizga be'tibor emasmiz, shuning uchun ham yo'lning qatnov qismidan emas, aynan piyodalar yo'lagi bo'lishi kerak bo'lgan hududdan harakatimizni davom ettiramiz. Tasvirga tushirishlari ketayotganligini kuzatib turgan bo'lsalarda, haydovchilar avtomobillarini yo'ldan olishni va piyodalarning erkin harakatlanishi uchun yo'lni ochib qo'yishni nima uchundir istashmayapti. Demak, bu joy mutasaddilarning nazarida ancha chetda qolgan ko'rinadi. Assalomu alaykum. Shu yerda yashaydigan aholimisizlar? Ha, sizlar ko'rib kelyapmiz. Aynan shu hududda sizlar yashaydigan hududda. Harakat xavfsizligi ta'minlanganmi? Endi bir endi o'zgarish bo'lyapti-da, mana bu qurilishlar bo'lgandan keyin o'zimizcha aytib o'tiramiz, keyin sozlasa kerak. Qachon asfalt qilindi bu yo'l?
islolmaymiz. Yo'q, yaqin o'tda qilinmagan. Mana bu yo'lak ham yaxshi emas. Yo'lak ham pastda ham chizilib turmaydi. Ozgina yomg'ir pomor bo'lganda uchib ketsa, shu bilan qolib ketadi, qilinmaydi. Farzandingiz maktabga boradilarmi? Nechinchi sinf? 1-sinf. Maktabga borasizmi? Qaysi maktabda o'qiysiz? 226. Ustozingiz otlari nima? Maftuna. Maftuna opa? Maftuna opa, yo'l harakati qoidalarini sizlarga o'rgatyaptilarmi? Yo'q. Hali o'tmadinglarmi dars? Yo'q, lekin o'zim bilaman belgilarni. Xo'p, qanaqa belgilarni bilasiz? Asosiy yo'l belgisi. Qanaqa bo'ladi u? Ana to'r burchak bo'ladi. Piyodalar yo'lakcha belgisi bo'ladi. Bilasizmi bularni? Agarda siz oyijoningizdan emas, bitta o'zingiz yo'lni kesib o'tadigan bo'lsangiz, qayerdan harakatlanasiz? Men bu piyodalar belgisi bor joyda. Aholi bilan suhbatni qisqa qilishga majburmiz, chunki yo'lakka kirib kelayotgan mana bu Spark avtomashinasi chiroqlarni yoqib o'chirib, chetga chiqishimizga, unga yo'l ochishimizga ishora berdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bilishimizcha bu joy piyodalar yo'ligi ekan-da. Nima bu yerga harakatlanib kiryapsiz? Nima degansiz? Magazin kiryapmanmi? Magazinga. Ha, syomkani yig'ishtiringlar. Magazinga kirish bunaqa mumkin emas-ku? Qanaqa kirish kerak? Katta yo'lga mashina qo'yib kiraymi? Patsnakka. Trotuarga qo'yishchi. Trotuardan harakatlanishchi. Trotuarga? Nima qo'yaman? Qarabding qanaqa qo'yishimni? Haqiqatan ham haydovchining xatti-harakatini kuzatib turib lol qoldik. Ustalik bilan mashinasini yo'lakda boshqarib borib, yo'lning qatnov qismiga chiqdi va bir necha metr qarama-qarshi harakatlanib, abjirlik bilan yana yo'lakka qaytib mashinasini joylashtirdi. Biz sizni qarab turdik, mashinangizni joylashtirishingizga. Mumkin bo'lsa, maska taqib oling. Hali biz karantin choralari hali bekor bo'lgani yo'q. Hozirgi harakatingiz qoidaga amal qildingizmi? Bizdim, bildim. Nega bizdingiz? Nima qilasiz bu narsani qilib? Nega bizdingiz? Endi menga aniq savol. Bizani vazifamiz harakat xavfsizligiga raxna soluvchi holatlarni oldini olish bilan bog'liqdi. Mana siz necha yildan beri avtomobil boshqarasiz? Yaqinda. Yaqin bu qancha? 3 yilcha bo'ldi. 3 yil bo'ldi. Qaysi avtomaktab bitirgansiz? Qaysi avtomaktab? Bu savol javob yig'ishtiringlar bo'ldi. Aynan siz hozir sodir etgan qoidabuzarlikni biz kameramiz xotirasiga muhrlab oldik va bu tasvirlarni yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga taqdim etamiz va sizga tegishli tartibda chora ko'riladi. Xo'p, shuni berib yubormoqchimisiz? Bo'l, berib yuboring. Bu holatga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida qanday baho beriladi? Buni tasvirlarni taqdim etganimizda bilib olamiz. Kuzatganingizdek, mana bu 61 yo'nalish bo'yicha harakatlanadigan avtobus, jamoat transporti. Yo'l chetida to'xtab, yo'lovchi tushirdi. Lekin bu joyda biz bekat belgisini ko'rmadik. Ana endi bu joyda o'z aslida bekat tashkil etilganmi yo'qmi? Buni ham mutasaddilardan so'rab bilib olamiz. Yo'l chiziqlari o'chib, arang ko'rinadigan holga kelib qolganligidan haydovchilar to'xtash chizig'ida to'xtashni lozim topishmayapti. Ularga ham biz e'tiroz bildira olmadik. Yo'l chiziqlari o'chib ketgan-ku deb e'tiroz bildirishar edi. Vaholanki, agar qoidani buzmaslik niyatida bo'lgan haydovchi mana bu chiziqlarni o'chib ketgan bo'lsa ham ko'radi. Bu bilan biz chiziqlar shu holda bo'lishi kerak demoqchi emasmiz, balki mutasaddilarning e'tiborini aynan shu masalalarga qaratmoqchimiz. Yo'l chiziqlari ham harakat xavfsizligini ta'minlashda juda katta ahamiyatga egadir. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yoshingiz nechida? Yoshim 11da. 11da nechinchi sinfda o'qiysiz? 4-chi sinfda. Ismingiz nima? Charos. Charos, qaysi uyda turasiz? Men Tuzelda o'zaraman. Men maktabda o'qiyman-da, 226da. Uzoqdan qanaqa kelasiz bu yerga? Avtobusda. Qaysi avtobusda? 106. Bitta avtobus keladimi? Ha. Yo'q, anaqa qilasizmi? Tushib boshqasiga chiqasizmi? Aya bitta avtobus kerak. Qaysi yo'lga taqdiydi? Maktabingiz qaysi joyda joylashgan? Mana bu yo'ldan o'taman-da, u yoqqa qayrilsam maktab bo'ladi, to'g'riga yurib olaman.
xavfsiz hududga o'tib oldik. Ularni maktablarning oldida xavfsizlik ta'minlanganmi? Ha. Shoferli yo'l beradimi? Ha. O'zi yo'l harakati qoidasini bilasizmi? Ha, bilaman. Kim o'tadi? Men o'zim peshqadam o'tib yuraman. Yo'q, dars bo'ladimi? Sizlarga yo'l harakati qoidalari darsi kim o'tadi darsi? Shu ustoz. Nimalarni o'rgatdilar sizlarga? Shu yo'l qoidalarini o'tishni. Qanaqa o'tish? Svetoforlarga qarab. Peshqadam o'tish kerak. Yenisita fordan ochiri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Unda chetga o'taylik. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 10-chi. Qaysi maktab? 226. Yo'l harakat qoidalarini bilasizmi? Hozir siz qoida buzdingizmi, buzmadingizmi? A bilaman dedingiz yo'l harakat qoidasini. Bilaman. Svetoforga qarab o'tdim. Svetoforga qarab o'tdingiz, yana? Yo'l chetida ekan. Xo'p, yana? Harakat davomida telefonda gaplashish mumkinmi? Yo'ldan o'tayotgan paytda mumkin emas. Siz yo'ldan, yo'l chetidan harakatlanib kelyapsiz-da? Harakatga orqangizni o'girib, telefonda gaplashib kelyapsiz. Orqangizda mashinalar bor. Siz ularga e'tibor berayotganingiz yo'q. Chalg'igansiz. Xudo ko'rsatmasin, mashinalar borsa-chi? O'zi o'rgatishganmi? Nimaga amal qildingiz? Ko'rmadman. O'zingiz ixtiyor qiling. Izzat va Beshariq ko'chalari kesishmasidamiz. Svetofor moslamalari, yo'l belgilari o'rnatilgan. Yo'l yotiq chiziqlari o'chib ketganligi bois harakat ishtirokchilari yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilishni istashmaydi. Vaholanki, agarda xohish bo'lsa, chiziqsiz ham to'xtash joyini aniqlashtirib olish mumkin. Yo'l harakati qoidalarida belgilanganidek, agarda to'xtash chizig'i yo'q bo'lsa, unda haydovchi svetoforning qizil ishorasida svetoforga yetmay to'xtashi shart. Svetofor ishoralarini ko'rib turish imkoni bo'lishi kerak. Lekin kuzatganingizdek, nafaqat yengil avtomobillar, balki ayrim yo'nalishli taksilar, jamoat transportlari ham belgilangan tartibga amal qilmayaptilar. Park haydovchisi deyarli piyodalar o'tish joyiga, mana bu jamoat transporti ham, yo'nalishli marshrut taksisi ham svetofordan o'tib to'xtab turibdi. Bu yo'l harakati qoidalariga zid. To'xtash chizig'i o'chib ketganligi yoki umuman chizilmaganligi sababli ham haydovchilar aynan svetoforning tagiga avtomobillarni taqqab to'xtatishyapti. Vaholanki, yo'l harakati qoidalarida to'xtash chizig'i bo'lmagan holda ham avtomobilni svetoforga yetmasdan to'xtatish kerak. Mana mamlaka mashina kelyapti. Mamlaka tushib ketadi. Mana ahvolni qara. Bu mashina ketgan o'sha qara. Qani. Mana ahvolni qara. Shu aynan Izzat ko'chasi oxirigacha yo'lning holati shunaqa abgormi? Shu mashinaqa abgor. Menga o'sha vaqtida qilishayotganda aytdiki, u yondan bittasini birlashtirib kelaman dedi. Ha. Shunaqa qilgan yo'q. Lekin bo'lmadi. Lekin bo'lmadi, ahvolni ko'rdim. Tasvirga tushirish ishlarini boshlagan joyimiz, ya'ni Izzat va Birlashgan ko'chalarining chorrahasidagi yo'lning holati bilan bu chorrahani solishtirsangiz, abgorlik jihatdan Izzat va Beshariq chorrahasi ilgarilab ketishi aniq. Tasvirga tushirish ishlari ketayotganini ko'rgan ayrim haydovchilar qanday qiyin vaziyatda harakatlanishlarini, bu yo'llar chuqurlarga boy ekanligini ko'rsatib qo'yish maqsadida tezlikni kamaytirmay, to'g'ri chuqurga haydab, bizning ust boshimizni ko'lmakdagi kir suv bilan bulg'alashdan toyishmadi. Shu bilan ularning alamlari bosilgan bo'lsa, biz xafa bo'lmaymiz. Aksincha, ular uchun harakatimizni davom ettirib, kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida tasvirga tushirishlarini to'xtatmaymiz. Ko'rsatuvimiz orqali mutasaddilarga taqdim etib, burch va vazifalarini, mas'uliyatlarini eslatib qo'yamiz. Bu yerda mashina, bu yerda mashina kelsa, mashina bolani urvarsa, 120 qoladi. Biz salimda to'rtamiz bo'ldi. Yo'l kesib o'tish jarayonida telefonda gaplashish mumkinmi? Mana qarang, sizni ko'rarlar-da bolajoningiz. Ertaga telefonda gaplashib o'tishlar mumkin. Piyodalar yo'lagi deb aytib bo'lmaydi. Nimaga yo'l harakat qoidasini buzyapsiz? Yo'q, hali buzganim yo'q. Siz ustingizga qarab haydadingiz. Hozir bu haydovchi nimaga to'xtatdingiz? Balonni aylantirib tezlikni yosh bo'ldi, bor yo'l tor, lekin tezlikni oshirib kelyapti shu haydovchimiz.
30 daqiqalik vaqt ichida Izzat ko'chasidagi barcha tartibga zid holatlarni, harakat ishtirokchilarining xavfsizligiga tahdid soluvchi vaziyatlarni bayon etib bo'lmaydi. Demak, kuzatuvlarimizni va albatta mutasaddilarning munosabatini keyingi ko'rsatuvimizda, ya'ni yakshanba kuni soat 19:00 da davom ettiramiz.